Avvalambor assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan hurmatli Udum kuzatuvchilari. Udum do'konimizga yana bir mijozimizga trenddagi вышивка mizni yashil rangidan, buni qarang. Juda ham chiroyli, juda ham o'zgacha. Yashil rangidan 6 ta 2,5 metrlik ko'rpacha, 6 8 ta 60 ga 60 yostiq tiktirib tayyorlab berdik. Sizlarga qisqacha ma'lumot bo'lishi uchun buni qarang. Yostig'ini tayyor bo'lmaganligi uchun materialni o'zini tiktirib tayyorlab berganmiz. Hamda chetlariga zarri popikni originaldan qo'yilgan. Mana juda ham chiroyli, brendimiz Udum, mana ko'rishingiz mumkin. Hamda ko'rpachasini astariga e'tibor bering. Toza paxtali gold satinda ko'rpachamiz rangiga moslab qo'yib tayyorlab berganmiz. Hurmatli Udum kuzatuvchilari, bu ko'rib turgan komplektingizni tayyor narxi 4 880 000 so'm. Albatta, kimga shunaqa sifatli, ishonchli, har xil turdagi ko'rpachalar kerak bo'lsa, albatta Udumga murojaat qiling va eng muhimi, Udumga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.